Bir necha kun oldin ijtimoiy tarmoqda Toshkent viloyati Zangiota tumani yuqumli kasalliklar shifoxonasida elektr ta'minoti uzilib qolganligi va buning ortidan 300 dan ortiq o'lim qayd etilgani haqidagi xabarlar tarqaldi. Bu ma'lumot hozirgacha ham ko'plab muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Sog'liqni saqlash vazirligi mazkur xabarni rad etdi. Muxbirimiz Sadoqat Ochilova ham mazkur holat yuzasidan o'rganishlar olib bordi. Коммуникация хизматлари даражаси айнан коронавирусни давалашда жуда катта аҳамиятга эга ва айнан мана шу Зангиота тумандаги махсус ислоҳлаштирилган шифоханада ҳам бу жиҳатларга алоҳида эътибор қаратилди. Шифохонани ҳовлисида бирор жойда ўша электр симларини кўрмаймиз ва бу ҳаммаси ер остидан ўтказилган, ўша шамол таъсир қилмаслиги ёки ёғинлар таъсир қилмаслиги учун. Бундан ташқари ушбу касалхона ҳудудига 3та катта электр станциясидан ток олиб келинади ва бу ердаги мана бундай ҳарбита корпус олдига қўрилган 5та генератор орқали ўша ичкарги bo'limlarga yetkazib beriladi va bizga ma'lum qilinishicha, agar bu yerda elektr energiyasi uzilish holatlari bo'lganida har bitta korpusning ichkarisi alohida katta-katta UPS uskunalari o'rnatilgan va ular ma'lum bir muddat o'sha elektr ta'minoti bilan o'sha ta'minlab berish imkonini beradi va bu paytgacha umuman mutaxassislarning hammasi ta'kidlashicha, bu yerda aynan ana shu elektr energiyasi bilan bog'liq bo'lgan hech qanday muammo bo'lmagan. Mana injenerlar buni bir necha bor sinab, kerak paytida ko'rib keyin obyekt topshirayotganlarda 3 kungacha hamma suvlar ochiladi, hamma elektr chiroqlar yoqiladi, 2-3 marta sinaladi, to'xtatiladi, sinaladi. Shunda dizel generator necha sekundda qo'yilyapti, ulanyapti, qanaqa ishlayapti, o'shani ko'riladi hammasi. Shular ko'rilgandan keyin уже eksploatatsiyaga ruxsat beriladi. Bizda energiya uzilish holatlari liniyadan liniyaga o'tkungacha bo'lgan. 1 minutga bormaydi, 35-40 sekund maksimum. Bu yerda ham UPS bor. UPS avtomatik ishga tushadi. Bu UPS orqali o'zini sekund 2 minut, 3 minut, 5 minutgacha ushlaydi. UPSdan keyin dizel generator avtomat qo'shiladi. Joriy yilning 6-iyulidan bemorlar qabulini boshlagan shifoxonaga shu kecha kunduzda ham har kuni 200 bemor joylashtiriladi. Ularning 30% esa reanimatsion muolajalarga muhtoj. Demak, majmuamizdagi sharoit ham shunga munosib bo'lishi kerak. Shifoxona bosh vrachi bunga ishonch bildirarkan, muassasada har qanday favqulodda vaziyatga oldindan chora ko'rib qo'yilganini aytdi. Shifoxonamiz tashkil etilganiga 4 oy bo'lgan bo'lsa-da, 14,5 mingdan ortiq shifoxonaga murojaatlar bo'lgan, 12 mingdan ortig'i davolanib chiqib ketgan. Bugungi kunda 2 mingga yaqin bemorlar davolanmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda xabarlar bor. 9-10 oktyabr kunlari ushbu Zangiota majmuasida elektr energiyasi o'chib qolib, juda ham katta o'sha o'lim holatlari kuzatilgan deyildi, lekin biz shifokorlar bu yerda tunu kun ishlaymiz. Elektr o'chishi yoki boshqa kommunal tizimlarning uzilishida hech qanaqangi o'zgarishlar bo'lgani yo'q. Bo'lmaydi ham. Har bitta o'sha tibbiy oborudovniyalarimiz UPS yoki bo'lmasam o'sha svet o'chadigan bo'lsa-da, agarda buni o'sha ma'lum bir vaqt mobaynida stabil rejimda ushlab turadigan oborudovniya bilan jihozlangan. Bundan tashqari har bitta sun'iy nafas oluvchi apparatni o'zida ham o'zining akkumulyatorlari bor. U ham дополнительная энергия bilan ta'minlanadi. Majmuada xuddi mana shunday 300 dan oshiq bokslar bor. Bu degani o'sha bokslarni e'tibor bergan bo'lsangiz, har biriga alohida kirish chiqish yo'laklari bor. Ya'ni bunda o'sha ichkaridagi kasallanish holatini ichkari o'zaro aylanmasligini ham oldini oladi. Bundan tashqari bu yerda ventilyatsiya tizimiga alohida e'tibor berilgan va ichkarida o'sha havoni infeksiyani o'zi tortib olinadi va mana bunda chiqarib yuboriladi. Joylashganiga bir hafta muddat bo'lgan bemorlar ham bu mishmishlarni rad etishda aytishlaricha, shifoxonada olib borilgan bir hafta davomidagi muntazam davo choralaridan keyin bugun ular o'zlarini ancha yaxshi his qilishmoqda. Shunaqa qattiq og'riqlar bo'ldi. Ha, bo'ldi, endi yashamasam kerak deb o'yladim. Yo, mana opajon 5 kun sabr qiling deyishdi, aytgandek, 5 kundan keyin ancha yengil tortdim. Hozir nafas olishim yaxshi.